tusini olgan rengarang turmush. Go'yo chaqnagan yulduz, ko'zlarni qamash turish. Bo'ldi ko'pning nishoni, ishonma insonlar hozir yolg'on. Saxta vijdon, saxta vatanparvarlik tusini olgan saxta insonlar. Pul mal mulk uchun azg'an nishonlar. Vatan davasini qayirib qo'yib kelib qiladi sodisini. Kim bilan? Bizning dushmanimiz bo'lgan Xitoy bilan. Qanday soda? Birga payda, birini olsa, Xitoy ballarini tonnalab baqsa, mana bu payda yasalma qayda atalmış soda. Kim bilan kimning nima kori? Pulni jiq topgan nochi degan ideya bilan bular bakpochi. To'g'ri, bizga pul kerak. Halal kuchingni sat, vijdon satma. Uyg'ur buvoqlar osh qilmoqda, Xitoy balasini baqma. Boshildi atalmış vatanparvarlar bu ishni. Qo'l ostida nurg'un chakarlar. Xarid bo'linmoqda ularga 7 kunlik istigi boy bo'lib surilmoqda katta xiyollar. Qarlanmoqda Uyg'urning nomi, goh velosipedlik, goh mashinalik, hatto piyoda. Desmay mendin g'ayrat chidam sendin. Shundili bizga baxt yor. Yo'qolsin dardu faryodlar degan sapsatilar bilan setilmoqda vijdonlar. Ey Uyg'urim, uyg'on ko'zingni och. Xitoy bizning dushmanimiz. Yuragingni tutib baq. Vijdoning qanchalik. Vaqtlik mol dunyoga tegishma. Hatto insabingni. Dushmanni bayqalash, dushmanni baqishni Allohmi ravo ko'rmas bu vijdonsizlikni. Baqsang Uyg'ur bolalarimizni baq. Foyda uchun emas, balki kelgusi uchun. Millat uchun. Bir yo'qsin Uyg'ur ana, balasi tug'ildi. Afsus onaning suti chiqmadi. Bu vaqt sutga muhtoj. Yo'qsul ana qatirdi taraf-tarafga. Atalmış Xitoy sutini oldi, ishkuzdi. Afsus, bechora bu vaqt sutning qurboni bo'ldi. Yana qanchilgan Uyg'ur ana qalblari laqti qon. Xitoy bastı vatanimizni, buzdi bayliqlarimizni, qonlarimizni to'kdi, satdi jonlarimizni. Xitoyning puli Uyg'urning qani. La'nat Xitoy qanimizni o'zimizga ishkuzmoqda. Vatan sirtidagi atalmış ba'zi vatanparvar Uyg'urlar. Bulmaq sodisi qiladiganlar qachongacha Uyg'urning qanini ichsilar. Uyg'on Uyg'urim, vijdonimizni qaytirib kelayli Uyg'urim. Xitoy bilan sodimizni to'xtatayli Uyg'urim. Haqiqiy sutga ehtiyojli Uyg'urning ballari, talmirmakda onalar, jup ko'zlarda hasrat yoshlari. Ah Uyg'urim, asli vaslimiz buyuk Uyg'urim.